Şaşmayıp dur, men hazır. Buvijon, keling, yordamlashib yuboraman. Amakijon, keling, ko'tarishib yuboraman. Rahmat, bolam. Voy, axlatni yerga tashlashibdi. Sen hayron bo'layotgan bo'lsang kerak, Faysal nima uchun o'zgarib qoldi deb. Senga javobim shuki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan jannatda yaqin qo'shni bo'lmoqchiman. U qanday bo'ladi, tushuntirib ber. Bugun maktabda tarbiya darsi ustozimiz bizga bir hadisni aytib berdilar. Sabah Hushanayn degan sahobadan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilgan ekanlar. Sizlarning eng mingi suyukligingiz va oxiratda eng yaqiningiz, xulqi eng go'zal bo'lganlaringizdir va ichingizda men eng yomon ko'rganlarim va oxiratda mendan uzoq bo'luvchilar bu xulqi yomonlaringizdir, ya'ni ko'p gapiradigan, maqtanchoqlar va g'iybatchilar, takabburlardir deb aytgan ekanlar. Men endi insonlardan xulqi eng yaxshilardan bo'lishni xohlayman. Shuning uchun bugundan boshlab yerni keraksiz chiqindilardan tozalashga, yoshi katta keksalarga yordam berishga, kam gapirishga va g'iybat qilmaslikka harakat qilyapman.